Aslida Nigina kimligini bilib qo'yinglar. Ha, Nigin? San o'zingdan ketib qoldingmi? Ha? Simba bilan har kuni urushasan. Ha? Ikkita uchta videoda tanilib, endi o'zingdan ketib qoldingmi? Ha? Dodangga aytib beraymi sani, rais buvaga? Aytma, aytma deyapti. Ha, qo'rqmaysanmi? Ha? To'xta, ko'zimga qara. Nega sha urishyaptimi sani? Manga qara. Sanga shunaqa tarbiya berganmizmi? Ha? Sanga shunaqa tarbiya berganmizmi? Nima bu? Voy, nani jonim. O'zi aslida Nigina kimligini bilib qo'yinglar. 3 kun qayerda yurding? Ha? Undan Jenshen mushugi bilanmiding? Ko'rishibdi, Biloldin aytdi. Ko'rganlar. Ko'rganlar aytdi. Laloshni tirnab tashladi, aytib qo'yay. Bunga mastava bersa ichmaydi. Yo. Sho'rva bersa Yo, ichmaydi. yo. Buni qimmat ovqat olib kelish kerak. A Simba yeyapti-yu. Simba ona. Nonni bo'ktirib beramizda sho'rvaga. Yeydi. Lekin nega yemaydi? Negaga yoqmaydi? Kazo kazolardan bu.